Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. İnşallah bu sebep siz ham ajru savobli. Bismillah, Qur'oni Karimning 6 tasi bittaligini eshitganmisiz? Unda ushbu videomizni oxirigacha tomosha qiling. Birinchisi, Qur'oni Karimning ba'zi suralari kiril alifbosida o'qilishi. Qul huvallohu ahad. Allohus-samad. Lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuvan ahad. İkincisi, Qur'oni Karimning ba'zi suralari ma'nolar tarjimasi. Üçüncüsü, Kur'an-ı Kerim'nin bazı surelerinin fazileti. Dördüncüsü, tecvid kaideler asasında belirgen muallim sani okulışı. Kur'an-ı Kerim'nin arabi variantı hem üçbu kitabımızda mücessem olgen. Üçbu Kur'an kitablarımızda büyütme veriş için Telegram, WhatsApp orkaliye müracaat kılın. En asasisi bu Kur'an kitablarımızda. Özbekistan, Rusya, Kırgızistan böyle bir yetkili veriş hizmetlerimiz mevcudiyiz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem azizler, sizi bizlerini mu'min musulman kılgen Rabbimizge hamdü sanalar bolsun. Rabbimiz bizlerini halal yaşaşligimiz, haramdan uzak bolişligimiz üçün bizge İslam dinini, iman nimetini ata kıldı. Haramdan uzak bolib halol yashayotgan, taqvoga intilayotgan har bir mu'min musulmonga Alloh ajrini, mukofotini ko'paytirib bersin. Ba'zan bilib bilmay qilib qo'yadigan gunohlarimizni Allohni o'zi kechirsin. Gunohlar ham har xil bo'ladi sizlar. Gunoh bo'ladiki, banda bilmasdan ixtiyorsiz qilib qo'yadi. Tavba qiladi, yolinib yolvoradi, istig'for aytadi, kechiruvchi Rabbimiz Arhamar Rohimin o'zidir. Lekin shunday gunohlar ham borki azizlar, o günahının kesafeti özüge emas, ailesige ham, belki cemiyetge ham tasir kıladı. Bu unde günahlarda en yamanı bu zinadır. Bu hıyanettir. Şunun için sizler bilen bugün biz mana şu hakkıda gaplaştıkta lazım topdik. Avvalige bu gaplarını gapirsek bular mıkin deyip oylanıp gördük. Lekin gapirmaslikten çare yok eken azizler. Çünkü 21. asır. Tehnika asrı. Hamma bolalarımızı kolada telefon. Uylarimizda tolali internet deysizmi? Eng tez internetmi? Wi-Fi hamma joyda bor. Eng yomoni internetdan yaxshilikka ham foydalanishlik mumkin. Ammo mana shunday behayo, sharmsizlik ham unda to'lib yotibdi. Bu esa zinoga olib boruvchi eng asosiy vositalardan bittasidir. Allohni o'zi saqlasin. Shuning uchun biz zino haqida gapirishga majbur bo'ldik. Zino keyingi paytda ko'payayotgani sir emas. Xiyonat ham ko'payib boryapti. Buni gapirishga majburmiz. Shuning uchun azizlar, bugun eng dolzarb mavzuda mana shu zino mavzusini bir eshitib ko'raylikda. Albatta buni qilmayapmiz deb Allohga shukr aytaylik va boshqalarni ham buni qilishlikdan to'xtataylik. Zino aslida lug'atda fujur, ya'ni fojir, jirkanch ish ma'nosida keladi. Ulamolar zinoga turli xil ta'riflarni berganlar. Ta'riflarning barchasini ko'rib chiqilganda zinoni umumiy tarifi quyidagicha ekanligi mulohaza qilinadi. Ya'ni oralarda nikohi bo'lmagan, nikoh bor deb gumon qilmagan holda erkak va ayolni bir-birlariga munosabatda bo'lishlar. Mana bu azizlar zino. Nikohsiz turmush, nikohsiz oila. Alloh saqlasin. Mana bu zino hisoblanadi. Zino bu harom azizlar. Zino barcha samoviy dinlarda harom qilingan. Hamma samoviy dinlarda hammasida islomdan avval qancha din kelgan bo'lsa, hammasida zino haromdir. Hammasida zino uchun aniq jazolar belgilangan. Islomda ham. Shuning uchun islomda zino eng katta kabira gunohlarning qatoriga qo'shildi. Alloh Qur'oni Karimda zinodan qaytarish degan oyatlarining aksarida eng katta gunohlar qatoriga zinoni qo'ydi. Masalan, aytadiki as-sa'iz billah والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما الله айтыпты мؤмин бандаларын сифатын мусулман бандаларын сифатын айтып улар Аллах белән бергә берәр илаһка илтиҗа кылмаслар яни мؤмин бандалар Аллахка берәр бер нәрсәне шерик кылмаслар ва улар Аллах өлдирешне харам кылган җанны nohaqdan o'ldirmaslar va zino qilmaslar. Kim ana o'shani qilsa, uqubotga duchor bo'ladi. Qarang azizlar,
e'tibor bering-a. Eng katta gunohlar qatoriga zino qo'shilyapti. Bulardan eng kattasi Allohga biror kishini sherik qilish, shirk keltirish. Bu kechirilmas gunoh. İkincisi odam o'ldirish va uchinchisi zino. Uchalasini ham orasida birin-ketinlik bilan buyuryapti. Ya'ni o'zbek tili grammatikamizda aytadigan bo'lsak, azizlar, mana shu qaytarilgan gunohlar orasiga virgul qo'yib gap tugallanmasdan oxiri tugallanib aytilyapti. Ya'ni ular Allohga biror bir narsani sherik qilmaslar. Virgul, ya'ni gap tugamadi va ular Alloh o'ldirishni harom qilgan jonni nohaqdan o'ldirmaslar va zino qilmaslar. Mana shular birga qo'yildi. Odam o'ldirish qatoriga qo'yib qo'yildi zinoda azizlar. Shunday ekan zino shar'an harom narsa. Bundan albatta qochish kerak. Oyati davomida Alloh taolo aytadiki: "Yuzaf lahul azabu yawmal qiyamati va yakhlud fihi muhanan." Ya'ni Alloh haqqazza va jalla aytibdiki, kim ana shuni qilsa uqubotga duchor bo'ladi. Qiyomat kuni uning azobi bir necha barobar kuchaytiriladi va u azobda xor bo'lib abadiy qoladi. İlla men taba va amana va amila amalan solihan fa ulaika yubaddilullohu sayiatihim hasanat va kana Allohu g'afurur rahima. Magaram kim tavba qilsa, iymon keltirib solih amal qilsa, bas Alloh ana o'shalarning yomonliklarini yaxshiliklarga almashtirur. Alloh mag'firatli va rahimli bo'lgan zotdir. Tavba qilsa, solih amal qilsa, iymon keltirsa, albatta uni yomonliklar yaxshilikka almashtiriladi. Lekin mana shu holatda o'lib ketib qolishlikdan Allohni o'zi saqlasin azizlar. Zino bu juda yomon narsa. Zinoni dahshati shundaki, Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam marhamat qilib aytganlarki, kim zino qilsa, uning tanasidan iymoni chiqib, tepada soya bo'lib turar ekan. Muhtaram azizlar, tanangizdan bir marta iymonda chiqishligidan ortiqroq musibat dunyoda yo'q. İmon chiqib turadi deyapti. İmon tanasidan chiqib tepasiga soyaga o'xshab turadi. Qachon zinodan chetlagandan keyin unga o'sha iymoni qaytadi. Bu yomon narsa. O'sha paytda o'lib qolsa nima bo'ladi azizlar? Axir o'zingiz bu hayotda nechtasini ko'rdingiz? Zino ustida o'lib qolgan, zino ustida boshiga balo kelgan, zino ustida qanaqadir bir falokatlarga uchragan, zino ustida yuragi ushab o'lib qolgan nechtasini eshitdik. Alloh ularning oxirati nima bo'lishi o'ziga ayon, lekin hozirgi hadisga muvofiq uning tanasidan iymoni chiqib turgan edi. Ha azizlar, iymon bilan hayo ikkalasi birga turish kerak. Hayo ketdi, xiyonat kirdi, iymon chiqib turibdi. Albatta zino qilganda hammasini kofir deb atab bo'lmaydi, lekin katta gunohlar qatoriga qo'shildi. Iymonini vaqtincha chiqib kirishligiga sabab bo'lyapti. Shunday ekan azizlar, biz o'zimiz Allohga tavakkal qilib, shukr qilib, halol turmush tarziga o'tib, zinodan saqlanmoqligimiz kerak. Zino nafaqatgina o'ziga, balki jamiyatga ta'sir qiladi deb bekorga aytmadik. Zino qilsa azizlar, Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam qaysi yurtda zino ko'payar erkan, qaysi yurtda zino oshkora bo'lib ketarkan, u yurtga Alloh balo yuboradi degan. Ota-bobolari ham eshitmagan kasallik yuboradi deb marhamat qilganlar. Axir buni guvohi bo'lyapmiz u. Buni orqasidan quloq eshitmagan, ko'z ko'rmagan kasalliklar, bedavo dardlar mana shu zino orqasidan kelmayaptimi? Qancha-qancha yurtlarga balolar zino orqasidan kelmadimi? Qancha-qancha zino rasmiy tus olgan, zinoda oshkora qilgan yurtlarni suv bosmadimi? Balolar kelmadimi hayotda? Bir o'ylab ko'ring, qayerlarga balolar bordi. Suvlar toshdi, tsunamilar bo'ldi. Hammasi o'sha joyda zino oshkora bo'lgan, Alloh saqlasin. Demak, biz bugun zinoni bemalol ko'rib, indamasdan o'tib ketayotgan bo'lsak, ha bu o'zi javob beradi qiyomatda deb o'tib ketayotgan bo'lsak, bu juda katta xato qilyapmiz. Chunki uning kasofatiga siz, sizni oilangiz, bola chaqamiz ham qolishi mumkin ekan. Qanday qilib bunga befarq bo'lishimiz mumkin? Kechirasiz, azizlar, biz qaysi yurtda yashayapmiz? Qanday qilib mu'min musulmon yashayotgan yurtda, bitta mahallada fohishaxona bo'lishi mumkin? Ma'lumotlarda falon joyda fohishaxona bor ekan, ushalibdi deb o'qiyapmiz. Axborotlarda, tezkor xabarlarda aytilyapti. Falon bir joyda shunaqa fohishaxona ushlaganligi uchun jazoga tortildi. Axir uni atrofida nahotki inson yo'q.
Nahot musulmonlar yashaydigan o'lkada shunday bo'lishi mumkin. Axir bu menga baribir deydigan narsa emas-ku. Buning kasofati hammaga urar ekan-ku azizlar. Shunday ekan, biz bun bilan hammamiz kurashmoqligimiz lozim. Toki bizning yurtimiz halol, pok, mana shunday oilalarni, naslu nasabni ehtiyot qilib kelgan ajdodlarning avlodlarimiz. Bismillahirrohmanirrohim. Zino insonlarni nasli nasabini buzib yuboradi. Kime avlodi ekanligini unuttirib yuboradi. Insonlarning yuzidan nurini ketkizib yuboradi. Zinoning kasofati va azobi nafaqat u dunyoda, balki bu dunyoda ham talaygina azizlar. Bu haqda hadislarda vorid bo'lgan. Payg'ambarimiz alayhisolam aytganlar, zino qiluvchiga 6 ta yomon xislat hosil bo'lar ekan. 6 ta kasofati bo'lar ekan zino qiluvchiga. Bu 3 tasi bu dunyoda, 3 tasi u dunyoda. Zinokorga bu dunyodagi uqubati birinchisi uni yuzidan nur ketib qolar ekan. Bir qarang-a, zinoni bemalol qilib yurgan odamlarni yuzidan nur ketib qoladi. Ikkinchisi uni rizqi kamayadi. Uchinchisi umrini barakasi bo'lmaydi. Hayotida baraka bo'lmaydi. Chunki u harom ichida yashayapti. Endi u dunyoda esa 3ta yana uqubot bor. Eng birinchisi u dunyodagisi Allohning g'azabiga uchraydi. İkincisi, onun hesab kitabı qattiq bo'ladi. Üçüncüsü, unga qattiq azob tayyorlanib qo'ygan. Qattiq azobga giriftor bo'ladi. Ana azizlar, zinokorga bo'ladigan narsa. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning yana bir hadislari bor. Az-zina yurithul faqr. Zino kambag'allikni meros qoldiradi degan. Qarang azizlar, yana bir hadislari bor Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilar, bir hadislarda ikkita narsa bor, hech qachon ikkalasi biriga turmaydi. Bu zino bilan boylik dedilar. Mana shu gapni gapirsak juda ko'pchilik kinoya qiladi. Aynan mana shunaq buzuqchilikni yaxshi ko'radiganlar, ha palonchi millioner doim zino qilib yuradi, boy bo'lib yuribdi-ku. Aziz birodar, siz boylik deganda pulni tushunyapsizmi? Bu ham bir boylikni ko'rinishi, lekin shoshilmang, hali undan ham ayriladi. Lekin ma'naviy qashshoq bo'lib ketadi u odam. Va narigi yuqori hadisga muvofiq payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam az-zino yurithul faqr, zino faqrlikni, qashshoqlikni meros qoldiradi dedi. Atrofingizga bir qarang-a. Manman deb kazo-kazo bo'lib yurgan, lekin uyalmasdan zinoda hayot tarziga aylantirib olganlarning qanchasini keyinchalik avlodi kambag'al bo'lib ketdi. Qashshoq bo'lib ketganini ko'rdik. Unga o'sha otasi, onasini zinosi. Shuning uchun azizlar, bu zino kasofat. Bundan qochish kerak. Alloh haqqo azza va jalla Qur'oni Karimda aytadiki, "Astaizu billah va la taqrabu zina innahu kana fahishatan va sa'a sabila." Ya'ni Alloh haqqo azza va jalla Qur'oni Karimda bizlarga marhamat qilib aytayaptiki, zinoga yaqinlashmanglar, albatta u fahish ish va yomon yo'ldir. Oyatga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Alloh zino qilmanglar demayapti bu yerda. Va la taqrabu zina deyapti. Zinoga yaqinlashmang. Zino qilish uyoqda tursin. Zinoga oboradigan narsaga yaqinlashmang deyapti Alloh taolo. Zinoga oboradigan narsaga yaqinlashmang. Nimaki zinoga sababchi bo'lib qoladigan bo'lsa, shundan o'zimiz olib qochishimiz kerak. Bu zinoga oboradigan narsalarning juda ham hozir fitnasi ko'payib ketdi. Bu bittasi internet. Bittasi mana bu fazoiy antennalar, Sputnik va antennalar deymiz. U orqali qancha-qancha narsalar bo'lyapti. Nomahramlarga qarash, bu ham bor. Mana shunday bir xiyonat ko'chasiga kirish, telefon, telegrama, hammasi sabab bo'lishi mumkin. Bu zinoga olib boradigan vosita. Sababchi bo'ladi, zinoga yaqinlashtiradi. Bu shunday bo'lyaptiki, azizlar, keyingi paytda oilali odamlarni zino qilib xiyonat qilayotganiga guvoh bo'lib qolyapmiz. Kechirasizlar, u biz nechta oilalarni bir-biri bilan yarashtiramiz. Xiyonatchi ayollarni ham ko'ryapmiz. Telegram orqali kim bilandir birinchi gaplashgan, u adashib xat yozib qo'ygan, nomahram bilan telegrama yozishgani qaysi iymoningiz yo'l qo'ydi? Bahonasini qarang. Biz aytyapmiz, "Hey singiljon, hey qizim, nahotki turmush o'rtog'ingiz bo'la turib, nomahram bilan telegramada gaplashib, tanishib zino qilasiz. Qanday degan gap bu?" desiz, "Ha, meni 2 yildan beri erim safarda yuribdi-da." Astag'firulloh. Kim sizga bu fatvoni berdi? Kim? Momalarimiz, onalarimiz qanday bo'lgan? Eri urushga ketganda yillab erini kutib, hatto olamdan o'tdi, ering o'ldi degan qora xat kelganda yostig'ini tayiga tiqib qo'yib, "Mana erim o'lmadi" deb kutib,
30 yillab yashab o'tib ketgan onalarimiz bor. Ular nimaga sino qilmadilar? Chunki ularning hayosi bor. Ularning iymoni bor. Xiyonatga hech qanday uzr yo'q. Men bilmabman, meni uzrimni qabul qiling. Menda ham nafs bor. To'g'ri? Hammada nafs bor. Lekin siz mu'minasiz, siz musulmonsiz. Yoki bo'lmasa, u uzoqqa borvagan odam bu yoqda ayolini hijronga qo'yib qo'yib, o'zi u yoqda zino qilib yuribdi. U ham u yerda harom qilib yuribdi. Pul topaman deb o'ylayapti, lekin topa olmaydi. Baraka yo'q. Chunki zino bilan boylik ikkalasi birga turmaydi dedilar payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam. Yo zinoni tanla yo boylikni tanla dedi. Demak, zino qilyaptimi? U avora bo'lmasin. U boy bo'la olmaydi. Xiyonat, zino uni yaxshi, boy, badavlat, baxtli yashashiga to'sqinlik qiladi. Shuning uchun bu narsadan qaytishimiz kerak. Va zinoga olib boradigan yo'llardan eng birinchi saqlanishimiz kerak. Bu yana bir karra yoshlarimizga qarata aytamizki, sizni xayolingizni chalg'itadigan, zinoga olib boradigan narsani ko'rdingizmi, ko'zingizni olib qoching. Aslida nomahramga birgina qarab qo'yishlikdan ham qaytargan bizni dinimiz azizlar. Nomahramga qarashdan qaytargan ekan, biz internetda yoki boshqa holatlarda behayo, sharmsiz narsalarni ko'rishlik umuman gunoh. Bolalarimizga bir qarab qo'yishimiz kerak. Nima qilyapti ular? Allohdan qo'rqsin. Alloh ko'rib turganligini, buning uchun azob borligini, iymoni o'rtada turganini o'ylab qo'yishlari kerak. Nomahramga qarashlik deganimizda ham hozir ko'cha-ko'yda kechirasizlar-u, boshqalarning ayoliga qarayotganda ko'zni olib qochish kerak. Mo'min musulmon odam ko'chada yurganda qarshisida ayol kelayotganda bu kimnidir onasi, kimnidir opasi, kimnidir qizi, singlisi, umr yo'ldoshi degan o'y bilan ko'zini olib qotsin. To'g'ri, bu hayot ekan, kimgadir muloqot qilamiz, ko'zimiz tushadi, lekin shahvoniy xirsdan o'zimizni ehtiyot qilishimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga sahobalar ko'zimiz tushib qolsa nima qilamiz nomahram ayollarga deganda, ko'zingni nazar ustiga nazarni yo'naltirma, ko'zingni olib qoch dedilar. Bu musulmonlik odobi, bu mu'minlik odobi. Agar siz mana ham ayolim, mana ham opam, singlim, qizim bor deyatgan bo'lsangiz, ularga sizni boshqalarda shahvoniy xirsi ila gunohlar to'lib ketgan ko'zlarni tushishligini xohlamasangiz, siz ham ko'zingizni boshqalardan saqlang. Bu zinoga olib boradigan vositalardir. Zino bu jamiyatni tubanlikka olib keladi. Zino jamiyatga tuzalmas kasallarni, balolarni olib keladi dedik. Shunday ekan, bu narsadan hammamiz saqlanmoqligimiz kerak. Azizlar, zinodan qochaylik, halol turmushga o'taylik, taqvodor bo'laylik. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning tarbiyalari mana shunday edi. Sahobalar shunga amal qildilar. Oilada nikoh bilan turmush qurib, er va xotin bir-biriga muhabbat va sadoqatda turdilar. Hech qachon gumon bo'lmagan. Mana eri, mana ayolim xiyonat qiladi degan narsa bo'lmagan, chunki taqvo bo'lgan, Allohdan qo'rqqan. Hozir esa ko'pchilikda gumon, chunki bunaqa narsa ko'payib ketdi. Shuning uchun biz qachoniki har birimiz o'zimiz to'g'ri bo'lsak, qalbimiz pok bo'lsa, Allohdan qo'rqsak, inshaalloh bu yurtimiz avvalidan mana shunaqa harom xarij ishlardan, mana shunday zino yo xiyonatlardan xoli yurt bo'lgan. Mana shunday bo'lib qoladi inshaalloh. Buning uchun hammamiz mas'ulmiz azizlar. Alloh bizlarni halollikka, ezgulikka, taqvoga boshlasin. İlim hazinesi.